Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz Retro Uz Bro kanalidasiz. Hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'layotgan o'sha mashhur Amakina ashulasi. Yillar sochlariga to'ldirib bugun ajinlariga nazar solibman. Bolamning bo'yiga termulib onam qarigani sezmay qolibman. O'rtoqlar, bu versiya kaltasi. Hozir original versiyasi bo'ladi. O'rtoqlar, bu odamni endi ashulalarini mana shu kanalda qo'yib boraman. Obuna bo'lish kerak. Seriozno. To'lig'i original versiyasini eshitamiz. Birgalikda ko'ramiz. Like bosing, yaqinlarga jo'nating, obuna bo'ling. Kibrlanmang, kibrlanmang. Kibrlanmang, kerak emas unaqa ish. Obuna bo'ling. Boboni mana muxlislari bu kishini topdik. Mana endi yana bitta boshdan shu ashulasini aytadilar. Qani Hofiz aka boshlansa. Yillar sochlariga to'ldirib bugun ajinlariga nazar solibman. Bolamning bo'yiga termulib onam qarigani sezmay qolibman. Qachon men onamning qadriga yetdim, bevafo do'st yarga jon fido qildim. Bugun ichimdan ezilib ketdim, onam o'tganini sezmay qolibman. Bugun ichimdan ezilib ketdim, onam o'tganini sezmay qolibman. Dunyoga dunyo deb yugurib keldim, bormisan sog'indim, kel desa keldim. Duoga qaltirab qo'rachgach bildim, onam o'tganini sezmay qolibman. Duoga qaltirab qo'rachgach bildim, onam qarigani sezmay qolibman. Yurakdan quchdimu yuragim pora, meni deb o'zidan kechgan bechora. O'zim bilan o'zim bo'ldim ovora, o'zim bilan o'zim bo'ldim ovora. Onam qarigani sezmay qolibman. O'zim bilan o'zim bo'ldim ovora. Onam o'tganini sezmay qolibman. Onam o'tganini sezmay qolibman. Yashang, rahmat. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu hikoyani eshitib nimani his qildingiz? Kommentga yozing. Agar yoqqan bo'lsa bitta like bosing. Qiyin emas-ku bitta like bosish, to'g'rimi? Qiyin emas-ku, nima qiyin? Hurmatli vatandoshlarim, rahmat, obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.